Bu o'smay qo'yganlarga mana bunaqa Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida ichasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narishida bor zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum. G'azoda 17 ming bola ota-onasiz qoldi. G'azo sektorida 17 mingga yaqin bola boquvchisiz yoki oilasidan ajralgan holda qolmoqda. Uni ta'kidlashicha, har bir bolaning yurakning tilka pora qiluvchi hikoyasi bor. Klix o'tgan hafta g'azo sektorida qilgan tashrifini eslab, oilalar oziq-ovqat, suv yoki boshpana yetishmasligi tufayli og'ir ahvolda qolganini ta'kidlab o'tdi. Oilalar va bolalar asosiy ehtiyojlarini qondirishda qiynalmoqda degan u. Direktorning so'zlariga ko'ra, g'azodagi voqealar bolalarning ruhiy salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatgan. Dekabr oyida biz anklavdagi 500 ming bola psixolog yordamga muhtojligini aytgan edik. Hozir anklavdagi barcha bolalar kuchli travmalarini boshdan kechirmoqda. Bu holat bolalarda har safar bomba ovozini eshitayotganlarida haddan tashqari tashvish, ishtaha yo'qolishi, uxlay olmaslik, emotsional zo'riqish yoki vahima kabi alomatlarni boshdan kechirishga sabab bo'ldi, deb qo'shimcha qilgan u.